Assalomu alaykum maxfiy YouTube. Mana bugun bir zo'r otni syomka qilamiz. Bu sotib olibdimi bu? Bitta balangi buni. Uch yashar. Bu ot yoshi nechi? 3 yashar. 3 yashar. 2021 da yosh oti. Toy. Toy ha. Qancha so'rayapti? 2000 so'rayapti. 2000 so'rayapti? Ha, katta kam deyapman. Katta kam deyapsiz, ha? Bu uloq chopadi, ha? Uloqqa tayyorgarlik. Uloqqa tayyorgarlik. Garantiya bu. Zo'r, jasadi zo'r. Bo'yi nechi bo'yi buni? 1.60. 1.60. Balandligi. Balandligi. Yaşar da. 3 yaşar mana. Tishini ko'rsanglar bo'ladi mana. O'zi ham ko'z topdi mana tishini. Ha. Tishini ko'ravering. Aslida ko'p odam. Uch yasharlik to'yimiz mana sotiladi. 2021 yilga to'lgan yoshi. To'y hali. Uloq chopadigan. Boqsa bo'ladigan. Boqlab beradi buni. 2000 deyapti, egal so'rayapti. Bilmayaptilar ekamiz. Katta kamlayapti. Qo'shib so'rayverlarga mana berlar. Havas qiladigan ota ekanda lekin. Вообще, odam havas ketib qoldi.